Haq bilan botil o'rtasidagi kurash birodarlar qadim. Haqni yo'q qilish uchun harakat qilayotgan botil ahl kishilari razil yo'l tutishadi. Ana shu yo'llardan biri islomning ramzi bo'lgan sahobalarni shaniga tuhmat qilish va zamonimizdagi amalda bo'lgan bu amal ulamolarning hurmatini to'kish. Mana shu ilmli ustozlarimizni zamonimizdagi ko'zga ko'ringan olimlarni yomonlayotganlar o'zlari bilib bilmasdan dinimizga dushmanlik qilyapti bular. Shunaqa odamlar bor ekan. Domlalarni yomonlashlik hisobiga atrofiga odam to'plar ekan. Hozirda ham ha o odam falonchi, bu domlami o falondaqa. Ha olimmi, manaqa fatvosi bor. U olim biz guvohlik bera olmaymiz ilmiga. Ha undoq, ha bu bundoq deydida, maqsad ana shu islomda ramzi bo'lib turgan odamlarni yo'q qilish. Orqasidan millionlagan odamlar erishyapti bir olimda. Millionlagan odamlar erishyapti. Odamlar juda ko'pchilik ergashgan odamlar foydalanyapti ilmidan. Ha odam manaqa deyapti. Bunaqa odamlarning maqsadi nima? Nima uchun ulamolarni yomonlaydi? Maqsadlari ularga tuhmatlarni qilib, shu odamlardan odamlarni to'sib qo'yish. Maqsadlari o'zlarini tarqatayotgan noto'g'ri e'tiqodini tushuntirib qo'yadigan domlalardan odamlarni to'sish. Shariatimiz ulamolarni hurmatini joyiga qo'yishga buyuradi. Dinimiz ulamolarimizni hurmatini joyiga qo'yishga buyuradi. Bu zimmamizdagi vojib amal. Ammo biz hozirgi kunda ilm ahllarimizga mana shunday muomalada bo'lyapmizmi? Ularni qadrlayapmizmi? Men sizlarga bugun hozirgi kunda odamlar orasida yoyilib qolgan bir illat haqida gapirmoqchiman. Ulamolarni masxaralash, ularga ta'na malomat toshlarini otish, ularni kufrda ayblash, haqorat qilish, ilmini masxara qilish, ilmini haqorat qilish kabi ishlar. Yoshligimizda ko'rib qolar edik. Mahallada qorakalar o'tib qolsa, yosh katta oqsoqollar, imomlar, domlalar, ularni ro'parasidan yurib kelayotgan odam kim bilishdan qat'i nazar yo'lda bir chekkasiga o'tardida qo'l qovushtirib salom berib turardi. Domla o'tib ketganidan keyin yo'lni davom ettirardi. Hatto oldidan o'tib ketishini ham o'zlariga yetib ko'rishmas edi o'sha davrdagi odamlar. Vaholanki u davrlarda birodarlar sovet tuzumi edi, dinga kengchilik yo'q, diniy ta'lim olish juda ham qiyin. Odamlarni shariy ilmlardan uzoq bo'lib ketgan davri. Deyarli hamma namoz o'qimaydi. Ichkilik hamma do'konda bor. Har tarafdan mana shu kommunistik tuzum ateizmga chaqirib, dindorlarni masxaralab, ulamolarni hurmatingizga urishlikka doim bir kuch berib turadi. Ammo shunday bo'lsa ham, biz yurtimiz odamlari ilm ahllarini hurmatini joyiga qo'yishar edi. Chunki birodarlar, dindorlarni, ilm ahllarini masxara qilish bizga tashqaridan kelgan narsa, kommunistlar olib kelgan ideologiya edi. Ilmlilarning hurmatini pastga urish bizning mentalitetimizga, bizning o'zligimizga yot narsa edi. Bu tashqaridan kelgan narsa edi. E'tibor beringlar shunga. Ammo hozirda bizga ta'sir qiladigan narsa shuki, mustaqil bo'ldik, alhamdulillah. Dinimizni erkin o'rganishga hamma imkoniyatimiz paydo bo'ldi. Albatta, bu Allohning marhamati. Har tarafda masjidlarda azon aytiladi. Odamlar 5 vaqt namozda jamoatda qoyim turishibdi. Donolar tinimsiz va'z nasihat bilan mashg'ul. Dini kitoblarni tilimizga tarjimalari juda ham ko'p. Eshitaman desang, o'rganaman desang, turli mavzuda ma'ruzalar yetarli. Sovet davridagi odamlarimiz islomiy ilmlardan uzoq bo'lsa ham, ilm ahllarini hurmatini joyiga qo'yishgan edi. Endi bizning davrimizga kelib, ana shu hurmat yana chandon ko'payish kerak. Chunki biz avvalgilar bilmagan diniy bilimlarni o'qidik, ilm ahllarini qadrini ulardan ko'ra ko'proq o'qidik, eshitdik, bildik. Lekin ba'zida buni aynan teskarisini ko'rib turibmiz, xususan yoshlar orasida. Yosh kattalarimiz ilmli odamni yomonlama, yomon bo'ladi degan oddiy so'zi bilan bu narsadan o'zini ehtiyot qiladi. Otalardan eshitganda ular. Eskilar bolalariga bir og'iz so'z bilan yomon bo'ladi degan farzandlar so'zini olgan. U bechora otalarimiz unaqa ilmi bo'lmagan, hujjat dalil keltirgani ilmi yo'q, ammo bir og'iz shu so'zi bilan yomon bo'ladi degan gap bilan ko'p yomonliklar oldini olishgan. Avvallari shunday edi birodarlar.
Hozir aytganimdek, xususan yoshlar orasida ilm ahllariga behurmatlik ko'payib ketdi. Yana bu yoshlar o'zlarini ilm o'rganayotganlar deb bilishadi. Ana shu tarbiyalari ularni ahli ilmlarga jur'at qilishga olib boryapti. Bir qarasang, ibodatdan ham, ilmdan ham uzoq yurgan yoshlar bor. Ko'chadagi yoshlarga qarasang, ular ilm ahllariga nisbatan bunaqa odobsizlikni qilishmaydi. Bular ishi bilan, tijorati bilan, boshqa narsalar bilan ovora. Ammo domlalarni ko'rganda o'zini tuzatib oladi. Bir chetga o'tib turadi, gapirmay turadi. Xullas, odobni ko'rsatishga harakat qiladi. Lekin domlalarga behurmatlik qilmaydi. Buni o'zingizlar ham bilasizlar. Ayrim yoshlar hammasi emas albatta. O'g'an qo'shtirnoq ichidagi ta'lim natijasida ilm ahllarini pisan qilmay qo'yganini ko'ryapsiz. Ko'cha-ko'yda ro'parasidan u yoqtirmaydigan domla kelib qolsa, iloji bor uchun uni yomon ko'rayotganini bilirgisi kelib turadi. Salom berish yo'lda tursin bu domlaga. Domla salom bersa aliga olmaydi. Bunga men shaxsan o'zim bir necha marta guvoh bo'lganman. Men o'zim salom bersam aliga olmasdan teskari qarab ketgan shunday bir yigitlar. Bir imom do'stim aytib bergan edi. Umraga borgan. Makkada otelda liftga kirdim deydi. Kirsam liftda 3 ta bola turibdi. Men assalomu alaykum deb kirdim. Uchalasi ham 3 tarafga qarab o'g'irlashib oldi deydi. Aliga olishmadi. Makkada, umrada taniyman deydi bu birodarim. Ular ham meni tanishadi. Juma ma'ruzalarga kelib turishardi masjidimizga. Orqamda namoz o'qishardi. Bir vaqtlar shu domlani orqasida namoz o'qib yaxshi ko'rishardi shu domlani. Ammo keyin olgan ta'limi ularni mana shu domlaga salomiga alik olmaydigan qilib yubordi. Salom berish sunnat akalar. Alik olish vojibmidi? 4-5 ta odam zo'rg'a sig'otgan liftda salomni eshitmay qolish mumkinmi? Ha, endi yaxshi gumon qilib qo'yamiz endi. Ehtimol uchalasi ham kar bo'lsa kerak-da. Nima sababdan bular mana shunday yomon holatga kelib qolishdi? O'zlari tanib turgan imom odam salom bersa, aliga olishmaydi. Ularga buni kim o'rgatyapti? Maqsad nima? Men o'zi o'ylanib yurar edim. Avvalgi odamlarda dini bilimi ko'p bo'lmasa ham, ilm ahllarini hurmat qilishar edi. Ammo hozirgi yoshlar ayrimlari kitob o'qib, dars eshitib turib, nimaga ilm ahllariga bunaqa beadob bo'ladi? Bu masala meni o'ylantirar edi. Bu haqida o'zimga yarasha fikr mulohazalarim ham bor. Yaqinda qo'limga bir ma'lumot kelib qoldi. Uni ko'rib, ana shu ayrim savollarimga javob topgan bo'ldim. Shuni sizlarga o'qib bermoqchiman. Shoyat mana shu beadablikni o'ziga hunar qilib olgan va shu qilayotgan ishini to'g'ri deb bilib yurgan ukalarimiz bu narsani eshitib o'zini tuzatib olsa. Qilayotgan bu beadabligini oqibati nima ekanligini bilmaganligi uchun shunday qilishayotgan bo'lsa kerak. Shoyat mana shu ma'lumot ularni tuzalishiga sabab bo'lsa. Birodarlar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar, "Rufi'a an ummati salas." Meni ummatimdan 3 ta gunoh ko'tarilgan, ya'ni 3 ta gunoh yozilmaydi. Al-xato va nisyan va mustukruhu alayh. Xato an qilgan gunoh, bilmasdan qilgan gunoh yozilmaydi. Ikkinchisi esdan chiqarib qilib qo'ygan gunoh yozilmaydi. Uchinchisi majbur bo'lib qilingan gunoh yozilmaydi. Agar shu kungacha ilm ahllarini yomon ko'rish, ularni g'ibat qilish, hurmatini to'kishlik qanchalar katta gunoh ekanligini bilmay yurishgan bo'lsa bu kalar, bilib olasiz. Bizning yurtimiz, birodarlar, ummati islomiyaga zabardast ulamolarni yetkazib bergan yurt. Imom Buxoriy, Termiziy, Imom Saraxsiy, Burxoniddin Marg'iloniy ana shu yurt ulamolarining fatvolari shu kalarimizga ham qadr bo'lsa kerak deb o'ylayman. Zero, 1000 yildan ko'proq davrdan beri ana shu ulamolarning ilmi bilan yashab kelyapmiz, undan foydalanib kelyapmiz. Agar o'sha mutaqaddim olimlarimizning ilmiga ham tan bermaydigan bo'lsak, bilmadim bizda qanaqa ilm bor ekan. Ulamolarni hurmat qilish dinning shiori ekanligi doimiy suratda ta'kidlab kelingan. Yer yuzidagi hamma musulmonlar ilm ahllarini hurmat qilishlik dinning shiori ekanligiga ittifoq qilishgan.